Ey xotin, sanga shashlik olib keldim. Voy, rahmat, hayotim. Singlizga ham bir olib keling shashlik. Uylanganingizdan beri hingir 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 hingir. Sen baqirib kelding-da, hayotim deb. Qalay, pitsa yoqdimi? Вообще zo'r ekan, rahmat. San uchun oldimda. Kenayi pitsani korobkasini tashlab yubormang, keyin hidlab hidlab mana buni hidiga to'yib oling. Singilni ahvolini qaranglar, bechora qatgan non bilan suv ichib o'tiribdi. Ha, bo'ldi, hozir yana bitta zakaz qilaman. O'shani ham korobkasini yeysan keyin. Ana senga ikkita banan, ana senga dva banan. Ana esa sasiq gapirishdi. Bas qil, san. Yeb boraymi? Ha, ye, san bitta kapuchino damla. Xo'p. Xavotir olma, ana bir bitta bananni ham san. Hey. Qalay, ishlaring yaxshimi? Uydagilar yaxshilarmi? San zo'rsan. O'tinglar, charchamanglar, nima qilib. Xotinchingizga shokolad olib kelibsiz, bilmay qolibmiz-da, a? To'f olishlarni bilib o'tiribmanmi? Bil. Uyimizga saltanat olma kiribdi, bilmay qolibmiz-da, a? Chelakdan topib olganlarga огород ga tashlagandim. Tashlama. Singilga ham bitta мороженое qo'shib olib kelsanglar bo'lardi. Chelakdan ham, yerdan ham topib o'tganlarga cho'pini ham, qog'ozini ham yeb yuborgandim, to'g'risi. Gilamga shokoladi tushib qolibdi, o'shandan bilib qoldim. Bu safar gilam bilan qo'shib yeb olgan. Kafel pafel bilan yeb olgan. Xo'p. Travetildan qo'shib yeb tashlagin bor. Uchastkani qo'shib yeb tashlagin bu Xo'p. safar.